Do'stlar, mushu xayrli bo'lsin. Zudunxod yo'qmi SUV deyotgan do'stlar, 2015 4 Shenyang Boshan kelar yili mushu 4-gacha tunugun Boshan Shenyangni yangi qilib qo'ydik. Bu mashina haydalmay hali uzun turibdi ekan. Shenyang Boshan tunugun qilib tayyorlab qilib qo'ydik. Shenyang Boshan kelargacha mashina Zudunxod 1.5 L motor chiqadi. May sarfiyat tuvan C2 права bor deydigan do'stlar, 13 300 ko'p pul haydab olasizlar. A u keyindagi bo'lib qolsa 2018 4 Shenyang kelar yil 4-gacha Boshan 8-gacha bunimi 13 300 ko'p pul haydadinglar. Mashina urib tekka almashqa avval qatilam yo'q. Mavi qo'lxod. Bu 1.5 T motor chiqadi bolalar. Oldikisi 1.5 L motor chiqadi. SUV bormi deydigan qo'l deydigan do'stlar, mana haydanglar, Zudunxod deydiganlar, a oq. Oldiki ko'k rangli haydanglar. Mavi 18 4-oyniki eshiklari barmoq chiqadi, ichilari oq chiqqan, xromorondoq. Rolning ishkil tarafida anjam bor, aypatdagi rang qo'lxod chiqadi. 1.5 T motor. 18 4 Shenyang kelar yil 4-gacha Boshan 8-gacha 1.5 T motor urib so'qlaq qatilam yo'q, 13 300 ko'p pul do'stlar. Andaki mavlab qolsa, mavlab qolsa 2015 4 Shenyang Boshan kelar yil 4-gacha, demak, tunugun qilib qo'ygan bo'lsa, kelar yil mushkungacha deydi. Mashina zudoqot bolalar, rolda anjam bor, ekran bor, ishlarim xromorondoq, ishlari pakiz. May sarfiyatim intayin tuvan. Buni 13 300 ko'p pul do'stlar. Chunki men yetmay yaqinlab qolibdi. Bizmi bak esib qo'ymay ishtik qo'ldan chiqargan chiqarib, yana bizmi yutlug'i berib beyt o'ynashimizda bak chin qilmaydi urib qo'ydik. 2-3 kunda bir mashina besib qo'yapmiz. ETI almilab qoz bilan gap qilmay gap qoz arim gap qilsam bo'ldi, qaytolmagan qaytalanlar uqqanmagan do'stlar. Telefon nomerim 138 99 19 72 03. Undab qolsa arim saqlamay qaytolmagan do'st qaytalanlar kelarsan ko'rishdik.